Assalomu alaykum. Tornado rasmiy kanalining aziz obunachilari, uzoq yaqindan bizga o'tib borayotgan akalar, ukalar, qadrdonlar, biz Farg'ona viloyati Yozyovon tumani Yozyovon chorva bozoridamiz. Bo'g'ozlardan, sigirlardan, g'unajinlardan, ko'chadan, xullas hammasidan chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilaman. Videoda avvalida bittadan like bosib qo'yasizlar va shu yerda pastda. Xo'p, akalar, bugungi sana 20 may 2026-yil hafta kuniga chorshanba. Kim qayerdan ko'ryapti yozinglar. Yetuk bo'g'oz. Birinchisiga mashina? Mashalloh. Qayerda moli? Ikki yurimi? Yozovonni molimi? Nechi pul baho aytyapsiz? 65 million deyapmiz, kami. 65 million ozgina kami bor. Xudo xohlasa bir hafta uzoq kelsa bir hafta, bo'lmasa 3-4 kun. Ha. Ha? 3-4 kunda tug'ib beradi. Jonivorni qarang kattaligini, mashalloh. Nima qilamiz? Narx qancha so'radi bozor? Bozor aka har xil. Balandini aytasiz menga. Chegam 60 million. 55 million. Ha? Yo'q, undan baland. 56 million. 56. 56 mi 57 mi? 56. Berasizmi 56 ga? Bering 56 millionga. Yaxshi mol ekan, yaxshi molni bolasi ekan. Nomer berasizmi mashina? Ayting. 93lik? 931. Ha? 931. 931. 75. Ha. 77. 75 77. Bozoringizni bersin. O'zingiz boqqansiz, olganmisiz? Olgansiz. Ismingiz nima? Muhammad Yusuf. Muhammad Yusuf. Baraka toping, gap yo'q. Salomat bo'ling. Xudo xolasa Qurbon hayitdan keyin sigirlarni bozori ham yurib ketadi. Bu shved qancha? Doniyor aka qancha bo'lyapti ekan bu? 9 sotildi hoji aka. Necha oylik bo'g'oz aka? Bo'g'oz emas, qisir. Ya qisirmi? 29 millionga so'm. Bo'g'oz bo'lganda. Bo'g'oz bo'lganda Chirin tachochoq qilaylik. Bo'ldi endi. esladimmi molingiz avvalda? Avval. 31 millionga olinadi ela bola. Ha bo'ldi, bolasi qani? Ishlaringizga bolasi uyda. Novvosmidi? Novvos, novvos. Ha, baraka toping, siz bilasiz. Ishlaringizga omad. Omon bo'ling, hop. Hop, hop, hop. Xudo xolasi inshaalloh. Yana bola, bolasi g'unajin aka. Aka nechi pul deyapsiz buni aka? Bozor qancha so'rab tashladi? 48. Bog'dodni molimi? Bog'dodni moli. 48 million bermaysizmi? Bolasi g'unajin ikkinchi bolasi. Birinchi bola. Birinchi bolasi nechta suti bor? 20 ta. 20 litr. 18 taga 17 taga beraverasiz. Nomer nechi nomer? 91 lar. 91lik. 672. 672 34 30. 34 30 bozoringizni bersin, gap yo'q. Rahmat. Bolani qarang, bolani. Bolasini qarang. Novvosku, novvos. Nech pul aka? Qoraga qancha qilishdi buni? 52 50 millionga o'tib bering deyishyapti ekan. Enasi qochgan yo'q, enasi. Qo'yilganiga bir oy bo'lgan. Assalomu alaykum. Omonmisiz, yaxshimisiz? Semizsiz? Ha, qarang. Yuvvoshligini qarang. Qayerda moli? Yozovonniki. Barakasini bersin, zo'r. Nomeringiz nechi? Nomeringiz vash? 94lik 456 11 12. Bozoringizni bersin. Salomat bo'ling. Xullas, g'unajinlardan ko'rsataman, akalar, g'unajinlardan. Bular bo'g'ozmi bular? Ikkovi hammi? Nechi puldan bular? Va suti bormi buni? O'zimizni haqiqiy jaydari местный sigirlar. Haqiqiy toza qonli jaydari. Toza qonli jaydari. Birinchi sortli jaydari. Шведский. He, birinchi sortli jaydarilar. Nechi puldan? Tug'organ, rosa tuqqan. Bir 8 ta, 9 ta. 20 ta ham deyvering. 20 ta ham deyvering. 4 kunda tug'adi aka, shu 4. Ha, nechi pul? Xudo xolasa 30 kami bor. Ha, buchi. Uni 25 kami bor. Bozor qanchadan so'radi bozor? 21 ga 24 so'radi. 21 million 24 million. Yaxshi, barakasini bersin. Zo'r. Nomer nechi? 90lik. 90lik. 407 407 26 17. 26 17. Bozoringizni bersin. Salomat bo'ling, yaxshi kunda uchrashaylik. Bu bo'g'ozmi qora aka? Bo'g'oz. Nechi pul? 30 deyapmiz. Bozor qancha so'radi? 27. Nechinchisiga? Birinchisi. Yaqinmi, yaqinmi? Yaqin 8 oy. Yaxshi. Ozgina qolibdi. Yilini yaqin 27 million berasizmi? Qayerda moli? Shundan. Qayerda moli? Ona botishi. Dehqonchilik? Nomer bering. 90'lik. 90'lik 561 561 18 20. 18 20 bozoringizni bersin. Yo'q, aka, targ'il nechi pul bo'ldi? Bepul. Bizga ham bitta gaplashaylik bepulidan. G'unajinagina bolasi targ'il chiroyli mol ekan. Egasi aytmadi narxini. Xullas shu. Boraman. Savdoga nima bo'lyapti aka? Qani mol sotildi hozir. Qancha bo'ldi Kamoldan? 20 million 600. Bo'g'oz akami? Bo'g'oz 7 oylik. 7 oylik bo'g'oz 20 million 600 ming. O'sha boy qancha bo'ldi sizga aka? 19 million. Necha oylik bo'g'oz? Ha? 7 oylik. Bu ham 7 oylik. 19 million deysizmi? Berasizmi 19 ga? Suti bormi? Suti bormi? Qara, ko'rasiz. Suti ham bor, bo'g'oz 19 million qilishdimi? Nomeringiz nechi? 94lik. 94lik. 981 981 22 00. 22 00 6 oylik. a? Vodiy bo'lib 7 oylik. Vodiy Yetti bo'lib oylik. dastlabkasi bor. Ne 2 litr 3 litr suti ham bor. 4 litr. 4 litrmi? Yaxshi. Ozgina bilan olib borib berasiz. Ha, nasi? Ha bo'ldi aka, gap yo'q. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Rahmat. Rahmat aka. Tushovi bormi tushov? Ha? Oyog'i belanadimi? Bo'ldi aka, rahmat. Bunda vaqt sog'may qo'yishaversin, 2 oy o'zi. Xo'p, necha bo'ldi? 20 million qancha ham? Manzillarni ko'ringlarchi. Qancha bo'pti? Sotilibdimi? Bo'g'oz akami? 45 millionga sotilibdi. Bu qancha bo'ldi aka? 32 yarim. Assalomu alaykum. Nari 45 million. 32 million 500 mingga berishmabdi. Qisir ekan, a? Yaxshi, barakasini bersin. Rahmat aka. Salom boringizga shukur. Mana. Mana aytyapsiz. Aka necha pul bo'lyapti aka? 26,5 million. Mana o'zi. Yaxshi. 26 million 500 ming. Tish buzgan ekanmi? Tish buzganmi? Bizga 2 kilo. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Alaykum assalom. 500 ming Obid aka qisirmi? Rosa zarildingiz. O't tinchlikmi nima gap? Nechta? Qani? Telefonlashamiz hozir. Ko'chada kutib turaman. Aka qancha bo'ldi? 28 million. Evet, telefon qilib yuboring. Qancha qilishdi dedingiz tog'a? 28 million. Bitta tuqqan, bitta ikkita tuqqan. Ko'p ham tuqqan. Bitta ikkita to'rtta deng. Gap yo'q. 28 millionga berishmabdi aka buni. Qisib. Nima deysiz? Gap yo'q, kam bo'lmang. Gap yo'q, salomat bo'ling. To'g'risini aytish kerak deyapti tog'a. Bular nechi puldan bo'ldi bu qo'najillar? Mashina? Buncha qo'najil ushlavyapsiz. Va alaykum assalom. Qalaysiz? Assalomu alaykum. Qancha bo'ldi kichkinasi? Kichkinani 24,5 qilishyapti. Buni-chi? 30 qilishdi. Buni-chi? 30. Ha? Bu ham 30. Buchi? 27. 27,5. Ha, shunaqami? Kuragi bor. Nomer nechi? 90 407 90 407 05 06. 0506 bozoringizni bersin. Bir minut, bir minut. Mana mana. Orqalaridan ko'rsatib qo'y. Adolatlar gapini olinglar endi. Qancha? Qisir ha. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qisir. Nechi bu? Barakasini bersin. Zo'r. Zo'r ko'z tegmasin. Ha, Geriford. Desam chiroyli g'unajillar to'libdi boru. To'l. Aka, aka nechi bo'ldi shu? Qancha deysiz? 27 million. Bozor qancha so'radi? Balanti. 24. Ha, 24 million. Yaxshi. Aka, necha pul deyapsiz? Tornado rasmiy, Tornado rasmiy. Alaykum assalom. Tornadoga boramiz. Chimyonuz, Chimyonuz novvoslarda oldim. Bizmi ish qilib? Yo'q, yo'q, qalaysiz? Necha pul bo'ldi bu? 18,5 ga oldim. Qulluq bo'lsin. Yaxshi. Aka, ikkita kanalim bor. Chimyonuz, Tornado. Ikkalasiga ham o'ta obuna bo'lib, like bosib qo'ying. Shamoldan ketib qoldim. Qochi, qochi, qochi. Sotildi? Qaytibdi aka. Xullas shunaqa. Savdo bo'ladi. Qisir g'o'nachilar to'libdi bor, mana shular mayda novvos bo'lar edi boru. Qancha bo'lyapti? Jupi qancha? 45 million. Jupi 45 million bo'lyapti mana savdosi. 22,5 million. 22 million 500 mingdan. 22 million 500 mingdan. 45 44 million 800 ming. 45 200 ming so'm var. O'ziga yo'l qilaman da. Yaxshi, barakasini bersin. Bular qancha bo'ldi? Aka, qancha bo'ldi? Aytdim. Yaxshi. Bular qanchadan bo'ldi bular? 19 million. Nargischi? 19 million bunisi, 21 million bunisi akalar. Shunaqa. Ana shunaqa narxlar bo'lyapti akalar bozorda. Bozorda semiz simidan. Bemalol olaverasizlar. To'g'rimi? Assalomu alaykum. Qalaysiz do'stlar? Qalaysiz? Yaxshi, har doim ham juda ko'p emas. Tars-tars sotaveringlar arzonroq. Necha pul deyapsiz buni? 22 million 200 ming so'mda. Bu, bunisichi aka? 21 million 700 ming. 21 million 700 ming. Baraka toping. Zo'r. Ana. Buchi bu? 22. 20 berilgan yo'q. Yaxshi. Uchalasi ham tishi bor. Gap yo'q. Aka, nomer berasizmi, nomer? 33lik. 33lik. 269 269 07 07. 07 07. Adres qayerda aka? Toshloq. Gap yo'q. Uyda bor, katta kichik. Nechta? Nechta bor? Hozir ham 7 ta bor. 7 ta. Bundan tashqari 250 kilodan 130 kilogacha bor. Jami 10 ta bor ekanda. Yaxshi, barakasini bersin. Yaxshi boqilgan g'o'najinlar ekan. Ha, vaqt tog'a, assalomu alaykum. Tornadoda. Bolalar yaxshimi ish qilib? Charchamaysiz, oyog'ingizga ehtiyot bo'ling. Haydab qo'yar ekansizda. Suyimisiz, qalaysiz? Bo'lyaptimi? Qachon? Hayitlaringiz bilan qachon ko'rishamiz? Xudo xolasa bozor kuni sizga 200 ming bor. 200 ming berasizmi? Ha? Yakshanba kuni. Ha, hayit. Vaqtlarni topaman sizni. Katta hayitda u. Hop bo'ladi. Gap yo'q. Bo'ldi, baxtli bo'ling. Rahmat. Hoji tog'a, assalomu alaykum. Necha pul bo'ldi bular? 31,5 15 million 500 dan. 750 dan. Bermadingiz. Tish buzmagan a? Tish buzgan yo'q ikkalasi. Rahmat Hoji tog'a. 31 million 500 mingga berishmayapti ikkalasini. Akalar, ko'chadan ko'rsatib beramiz, savdolardan ko'rsataman. Bugun qancha bo'lyapti? Aka, qancha bo'lyapti? Ha? 14 million 200 ming, yaxshi. 14 million 200 ming bo'lyapti. Qancha bo'ldi? 13 million. G'o'nachi. 13 million 5 ming. Nomer necha? 77lik 012 22 06 0 27 06. Rahmat. Ular shunaqa qadrdonlar. Mana g'o'nachi, mana novvos. Ko'chadan ozgina sotilgan, sotilmaganlar bilan. Necha pul bo'ldi ashla? 18 18 milliondan. Rahmat. Qistiraganda ikkalasi ham 17,5 million. Gap yo'q, gap yo'q, gap yo'q. Ko'chaga chiqib olaylik. 30 million 500 ming shu bo'lgan ekan. Aka qancha bo'ldi navbat? 27 million necha kilo chiqdi aka? 27 million arzon bo'ldi mana shu navbasi bor-ku. Ya? Qancha? Qancha bo'ldi bu? 40. Ya ha ha. Hey hey odamlar-ku. 8 million 300 ming. 8 million 300 ming xonasi. Qancha bo'ldi? 18 million 600. Yo'q, qancha bo'ldi aka? 56. Ikkitasi 56. Yaxshi. Qaytib kelyapti. Qaytib kelyapti. Kelyaptimi, ketyaptimi bular? Oh, kelyaptilarmi? Kelyaptilarmi? Qancha bo'ldi? 19. 19. Ha, 19 million. Qancha bo'ldi? 25 million. 25 million. Necha kilo chiqdi aka? Yo'q, sotmadik. 25 million sotishmabdi, yaxshi. Nima bo'ldi? Sotdingizmi? Qanchaga? 27 ga sotib yubordim. 26 ni berardim. Sotildimi? Qancha? Oldingizmi 27 ga? Siz oldingizmi? Yaxshi. Ashnavasi 26 million qiluvdim. 27 ko'ribdi. Kim oldi? Qo'shtog'a siz oldingizmi? Ha, yaxshi. Qulluq bo'lsin. Ehsonga. Gap yo'q. Ba'da bo'lsa kerak mashinasi. Suzgan akami? 23 million 700 ming. 23 million 700 ming. To'q qo'chqor qancha bo'ldi? Qulluq bo'lsin. Necha pulga? 63 million. 6 million 300. 63 million. Barakasini bersin. 63 6 million 300 ming. Nima bo'ldi? Qancha? Aka qancha bo'ldi bu? Bu qancha bo'ldi? 13,5 million. Qancha bo'ldi qo'chqor? 73 qo'chqor. 7 million 300 ming. 7 million 300 ming. Bu qancha bo'ldi bu? 56. 56. Qiz, qancha bo'ldi? Bu. 23,5 bu. Yaxshi, barakasini bersin. Uchi bu ina bola. 40. 40. 40 million. Navro'z qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi? 27 million. Qaraysiz. Sizmisiz? Mashrab bor, charchamayapsizmi? Ha, xo'p. Qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi? Qancha? 16 million. Buzuq. 1 metr 16 million. Qalaysiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qancha bo'ldi aka? Qancha? 17 million 500 ming. Rahmat. 5 tasi 17,5 dan. Qancha bo'ldi bular? Jipi. 5 million 550 mingdan. To'g'rimi? Yaxshi. Qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi? 49 million yoki 49 million 900. Shunaqa. Xullas, shunaqa gaplar, akalar, ukalar, qadrdonlar. Zontiyni ham sevdik, qo'ying hoji aka. Ya ha, zonti zo'r ekan, ha? Zonti zo'r ekan. Chimyon o'z. Ya tornado rasmi necha pul bo'ldi? Ha? 33 million 300 ming, ha? Tornado rasmiy kanalga olyapman aka. Nima bo'ldi aka? Qancha? Qancha bo'ldi bu? Bilmasak, aka bu qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi? Qisirmi? Ha, qisirmi? 33 million 700 ming. Buchi bu? Qancha bo'ldi bu? Ram. Bilmadim. Hurmatli birodarlar, akalar, ukalar, xato va kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Necha pul bo'ldi aka? 29 million berishmadi. Buni bilmadik. Bu qancha bo'ldi, aka? Qancha? 50 million bolasi bor. Bolasi Novvoz. To'royli bo'g'oz 50 million. 10 litr suti bor deyishyapti. Xullas, qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin, o'zingiz o'zingiz uchun, qolaversa yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang, biz yana uchrashamiz. Sizga laykni bosinglar, ayamang. Salomat bo'ling. Ayamanglar laykni. Omon bo'ling. Ulardan bir so'm pul olmaydi. To'ppa to'g'ri. Tornado kanalimga o'lyapman, aka. Tornado rasmiy kanali. Chimyozga endi olaman, aka. Tornadoga ham bosinglar. Gap yo'q.